Demek hamaga qaytadan assalomu alaykum, xush kelibsizlar mana shu treningimizga. Demek bu treningimizni tashkil qilishdan asosiy maqsadimiz nima? Asosiy maqsad insonlarga aynan anglay olmayotgan va bilishi kerak bo'lgan joylarini o'rgatish trening davomida. Demek tayyor bo'lsanglar, men boshlayman. Maxsus prezentatsiya ketyapti. Bugungi treningimizni nomi barakali rizq sirlari hisoblanadi. Va sizga bir soat davomida nasib qilsa, mana shu o'zim qo'llaydigan metodikalarni o'quvchilarimga berib, foydalanib juda ham zo'r erishgan yutuqlarimiz va trening metodlarini hammasini o'rgatib boraman. Demak, biz boshladik. Xo'p, birinchi slaydni hozir men Telegram kanalimizga yuboraman. Pul barakasizligining asosiy omillari. E'tibor bering. Sizga savol bermoqchiman. Sizni pulingiz barakalimi yoki barakasiz? Yozib yuboringlar. Sizlarni pulingiz barakalimi yoki barakasiz? Guruhda yozib yuboring. Har biringizni fikringiz juda va juda muhim. Barakali. Barakali deganlar albatta barakali ekanligini menga isbotlab beringlar. Barakasiz deganlar barakasizligini isbotlab beringlar. Nima uchun barakali deb yozyapsiz? Nima uchun barakasiz deb yozyapsiz? O'shani menga isbotlab yozinglar. Undan keyin men sizlarga ma'lumotlarni beraman. Normal, barakali, barakasiz, barakalik. Aha, ayrim hollarda qayerga ketib qolganini bilmay qolamiz. Bu oydan bu oyga tugab qoladi. Barakasini sezmayapman hozir. Qayerga ketganini bilmay qolamiz, tez tugab qoladi. Menga ko'p pul keladi, lekin tez tugab qoladi. Oyligim oz, lekin hamma kamchiliklarimga yetyapti. Topish qiyin, sarflash juda oson. Qarzlarim ko'payib ketadi. Bo'ldi. Tushunarli. Endi har biringizni fikringizni bilib oldim. Bu yog'iga tushunchalarni berishda davom etaman. Pul barakasizligining asosiy omillari kaminani subyektiv qarashlari va o'zim o'quvchilarda ko'rgan, o'zim kuzatgan voqeliklarni sizga hozir gapirib beraman. To'rttaga bo'linadi. Birinchidan, pul vosita. Insonlar pulga qaram bo'lib qolgan. Bu eng katta xatolardan biri. Ikkinchisi, fikrlar orqali rivojlanish yo'li yopilgan. Uchinchisi, sanoat asri g'oyalar. To'rtinchisi, psixologik bloklar. Endi birma-bir isbotlab beraman bu fikrimni. Pul vosita. Ayrim insonlar pulga vosita sifatida qarashmayapti hozirgi kunda. Hozirgi kunda pulga xuddi shohga, xuddi prezidentga qaragandek qarashyapti. Nimaga? Chunki pul insonlarni boshqaryapti. Chunki pul insonlarni xohishini, insonlarni istaklarini, insonlarni qanday kiyinishi, qanday yeb ichishini pul hal qilyapti. Ha, aytishingiz mumkin. Endi pul kam bo'lgandan keyin nima qilish kerak? Albatta pul hal qiladi. Yo'q. Bu yerda nozik bir qopqon bor. Siz pulga qudratni berib yuborsangiz, pulga kuchni berib yuboradigan, pulga diqqatni berib yuboradigan bo'lsangiz, pul sizni ustingizdan hukmronlik qiladi va siz bu yoqda cho'ntagingizdagi pulingizga qarab imkoniyat qidiradigan bo'lib qolasiz. Aslida inson cho'ntagidagi puliga emas, shunchaki niyat qilib, istagiga qarab harakatlanishi lozim. Ammo ayrim insonlar pulim kam, meni qo'limdan kelmaydi deb o'zlariga barier qo'yib olishyapti. Natijada ularda niyat shakllanyapti. Va niyat shakllanishi kichkinagina niyat. Nimani xohlashsa, u ham xohlagan narsalari ham pullardan kelib chiqib xohlashadi. Lekin katta-katta maqsadlarni, katta-katta niyatlarni umuman o'ylashga qo'rqib ketishadi. Chunki pul yo'q. Chunki ular niyat hosil qila olmayapti katta-katta istaklarga. Aslida siz niyat qilsangiz bo'ldi. O'sha niyatingizga yarasha pul sizga keladi. Faqatgina qoidasi bor. Pulga shunchaki vosita sifatida qarash kerak. Rostdan ham pul oddiy vosita, tovar ayirboshlash vositasi. Masalan, deylik, mana bu mikrofonni sotib olaman. Nimaga? Pulga. Aslida menga pul kerakmi? Pul kerak emas, menga pulni ortidagi narsa kerak. Ya'niki mikrofon. Mikrofon menga nima uchun kerak? YouTube ga sifatli videolar, Instagram ga sifatli darslar berishim uchun. Demak, aslida insonga pul kerakmi? Pul kerak emas. Insonga pul faqatgina tovarni ayirboshlash uchun kerak. Ya'ni siz bitta tovarni olasiz, boshqa tovarga to'lov qilasiz, boshqa tovarni o'zingizga olasiz. Aslida insonlarga pulni ortidagi narsalar juda qiziq.
İkincisi, fikirlər orqali rivojlanish yo'li yopilgan. Men bundan ortig'ini topa olmayman. Men faqat qiyinchilik uchun tug'ilganman. Menga pul faqat og'ir mehnat orqali keladi. Shu kabi zanjirli so'zlarni, zanjirli fikirlarni qayta-qayta takrorlay beradigan bo'lsangiz, ongingizda bitta ssenariyni tuzib olasiz. Ya'ni bitta filmni yaratasiz. U film sizni baxtiqaro hayotingiz deb nomlanadi. Rostdan ham, o'sha filmdagi jarayonlarda siz doimo qo'qilasiz, doimo qiynalib yashaysiz, doimo pullar sizga kelmaydi. Azizlar, hammasi fikrlarga bog'liq. Siz fikrlaringizni o'zgartirib, niyatlarni katta qilib, faqat ijobiy fikrlab, ishonch bilan sabr qilib, Allohdan so'rab niyatlarni qiladigan bo'lsangiz, pullarga sekin-astalik bilan ochilishni boshlaysiz inshaalloh. Ammo siz mana bunday fikrlaganingiz bilan men ortig'iga loyiq emasman, menga pullar kelmaydi deganingiz bilan hayotingiz o'zgarib qoladimi? Yo'q, aksincha siz qadam tashlash uchun harakat qilib yiqilishingiz kerak. Ya'ni chaqaloqni ko'rgansiz-ku, yurishni o'rganishi uchun ming marotaba turib, ming marotaba yiqiladi. Ya'ni ulg'aygan zahoti. Xuddi shunaqa, sizda ham xuddi shunaqa jarayonlar ketyapti, chaqaloqni jarayonlar. Lekin siz faqat yiqilmoqdasiz. Faqat yiqilib oyoqqa tura olmayapsiz. Oyoqqa turasiz, yana yiqilasiz. Turasiz, yiqilasiz. Oyoqqa turib olish kerak. Oyoqqa turib olish esa mana bu yerdagi cheklovlarni, zanjirlarni, begona o'tlarni yulib tashlash bilan amalga oshiriladi. Lekin siz hech qanaqasiga deylik, negativ fikrlab yaxshi natijalarga erisha olmaysiz. Tushunarli-ya? To'g'ri, ongingiz bu narsalarni qabul qilmasligi mumkin. Ammo lekin biroq bitta narsani bilib oling. Ongini o'zgartirsa bo'ladi, ichidagi qarashlarni. Tushunarli-ya? Uchinchi xatolik sanoat asri g'oyalari. Sanoat asri degani nima degani? Sanoat asrida insonlar zavodlarda, fabrikalarda mehnat qilishgan, tinimsiz tarzda va ularni ongida bitta fikr shakllanib qolgan. Sen qattiq mehnat qilsang, ko'p pul topasan. Yoki 2ta 3ta ishda ishlasang, pullaring barakali bo'ladi. Hech qanaqasiga barakali ham bo'lmaydi, ko'p pul ham topa olmaysiz. Buni isbotlab beraman hozir. Isbotlab beraman qanday? Deylik, e'tibor bering. Pul topayapsiz, qattiq-qattiq ishlab. O'sha 2ta 3ta ishda. O'sha 2talab, 3talab ishda ishlaganingizdan keyin pul sizga keladi, ammo o'sha pulni bitta ishda ishlab ham topa olasiz. Topa olasiz. Tushunarli. Sanoat asri g'oyasi shunaqaki, bilakka, jismoniyatga ko'proq ahamiyat beriladi. Bilagingda kuching bormi? Ishlab ol. Ko'proq ishlarda ishla. Ko'proq pulni bos deyishadi. Yo'q. Siz hech qanaqasiga ko'p pul topa olmaysiz. Shunchaki siz arzon ishchi kuchiga aylanasiz xolos. Hozirgi asr 21-chi asr va g'oyalar asri. Ya'ni sizni ongingizdagi g'oyalar, sizni ongingizdagi qarashlar sizga ko'proq pullarni taqdim etishi mumkin. Avvalo Alloh hamma narsa Allohdan, lekin ongingizdagi qarashlarni o'zgartirish orqali, g'oyalarni amaliyotga tatbiq etish orqali siz katta daromadlarga erishsangiz bo'ladi. Deylik, 2ta 3ta ishda ishlasangiz ham hech qanaqasiga barakali bo'lmaydi pulingiz. Shunchaki jismoniy kuchingiz ketadi, shunchaki vaqtingiz ketadi, umringiz ketadi. Bo'ldi. Siz bitta ishda ishlang, o'sha ishni asi bo'ling, ya'ni eng zo'ri bo'ling, eng superi bo'ling. O'shandan keyingina pullar haqida bemalol bamayli xotir gapirsangiz bo'ladi. Sanoat asri hech qachon hozirgi 21-chi asrga to'g'ri kelmaydi. Keyingisi psixologik bloklar. Ota-onadan, jamiyatdan, ommaviy axborot vositalaridan, turli xil serial kinolardan o'tadigan bloklar. Masalan, deylik, qanaqa? Masalan, blok deganda boylar o'g'ri, boylar yomon, ko'p pul baxt olib kelmaydi degan qarashlar. Masalan, hozir Firdavs Abduxoliqov ijrosidagi, prodyuserligidagi Puling bo'lsa degan bitta filmni kuzatib chiqdim, ko'rib chiqdim. O'sha filmni ssenariysi juda ham zo'r yozilgan va aynan insonga pul kelib qolganda atrofidagi o'zgarishlarni guvohi bo'lishimiz uchun imkoniyat yaratilgan. Ya'ni kim aytmoqchi bo'lganim, pul. Birinchi navbatda bloklarni yechganingizdan keyin barakali bo'lib keladi sizga. Aynan bloklarni yechmaganingizdan keyin hech qanaqasiga pullar sizda barakali bo'lmaydi. Ota-onadan bloklar qanday o'tadi? Masalan, bitta dasturxon atrofida o'tiribsiz, ota-onangiz ovqatlanyapti, siz ham ovqatlanyapsiz, otangiz boshlab qoladi. O'zbekistonda pul topish qiyin. Hamma yoq zanjir kabi o'ralgan.
pul topish yo'llarim yopiq, barakasiz pullarim degan gapni har kuni eshitgandan keyin bolakaylar yosh-yosh maktab yoshidagi yigitchalar sekin-sekin qanday ulg'ayishadi? Ular ulg'ayishadiki, pul yomon, pul baxtsiz narsa ekan, pul topish qiyin ekan degan qarashlar bilan uyg'onishadi. Ya'ni ota-onasi o'zlari bilmagan holatda ularga dasturni o'rgatadi. Pul topish qiyin, qiynalasan bolam degan dasturlarni. Aynan mana shu blok bo'lib insonlarga o'tadi. Shuni ko'pchilik tushunib yetmaydi. O'shaning uchun pulingiz barakasizligini 4 omili mana shulardan iborat. Endi men sizlarga navbatdagi slaydni taqdim etaman. Barakasiz pul bizda mavjudmi? Bitta o'ylab ko'ringlar, mana sizlarga savol. O'ylab ko'ring. Barakasiz pul insonda mavjudmi? O'zi pul barakasiz bo'ladimi, yo'qmi? Tasavvur qilinglar. Mana sizlarga mantiqiy savol. Mantiqiy emas o'zi, shundoq ham to'g'ri savol. Barakasiz pul insonda mavjudmi? O'zi pullar barakasiz bo'ladimi, yo'qmi? O'shani yozib yuboringlar. Sizlarning fikringlar men uchun juda ham qiziq. Yo'q, barakali yo'q. Mavjud. Demak, hali bloklardan xoli bo'lmabsiz. Yo'q, barakali. Endi bitta narsani men sizlarga fakt o'laroq aytaman. Pullar hech qachon barakasiz bo'lmaydi. Nima uchun? Sizlar aytishingiz mumkin, siz psixologlar pulga sig'inishni o'rgatyapsiz hozirgi fikringiz bilan deb. Yo'q, pulga sig'inishni emas. Pullar barakali. Nima uchun? Chunki pulni, rizqni kim beradi bizga? Alloh beradi. Alloh taolo qanday zot? Mukammal zot. Deylik, biz inson sifatida yaratgan narsalarimiz, inson sifatida kashf qilgan kashfiyotlarimiz qandaydir nomukammal bo'lishi mumkin, lekin Alloh beradigan rizq doimo barakali. Shuni bilib olinglar. Chunki butun koinotni, butun galaktikani yaratgan zot uchun rizqni barakali qilish muammo emas. Aslida pullar barakali. Shunchaki siz bu pullarni barakasiz sifatida qabul qilyapsiz. Ya'ni meni pullarim barakasiz degan qarashlarga kelib qolgansiz. Bunga o'ziga xos sabablar borligini bo'ya darsimiz davomida aytib o'tdim. Mana shu qarashlar sizni hali hamon tinch qo'ymayapti va natijada pullaringiz barakasizdek sizga tuyulyapti. Endi e'tibor bering. Sizni qarashlaringiz barakasiz. Ha, sizni qarashlaringiz barakasiz. Siz asosiy fokusingizni, asosiy e'tiboringizni pullar ketishiga qaratyapsiz. Ko'pchilik izohlarda yozyapti: "Meni pullarim ketib qolyapti. Meni pullarim bitta joyda turmaydi." Azizlar, bitta narsani bilib oling. Pul ishlatilish uchun keladi. Pul bitta joyda saqlab, o'sha konserva bankasini ichida bodringni tuzlab qo'ygandek tuzlash uchun kelmaydi. Pul doimiy tarzda sirkulyatsiya bo'lishi kerak, ya'ni aylanishi kerak. Pul bu energiya. Agarda sirkulyatsiya bo'lmaydigan bo'lsa, hech qanaqa do'stlik bo'lmaydi sizda pullarga. O'shaning uchun pullar sizga keldi, ketdimi? Bu barakasiz deyilmaydi. Bu o'zi qonun shunaqa. Pullar keladi, pullar ketadi. Insonlar ham xuddi shunaqa. Biz ham bu dunyoga kelamiz, ma'lum bir yil missiyamizni bajarib, undan keyin ketamiz. O'zimizni abadiy manzilimizga. Demak, pullar barakali, sizni qarashlaringiz barakasiz. Ikkinchisi, Allohning ne'mati doimo beminnat va barakalidir. Ha, Alloh beradigan ne'mat doimo barakali va beminnat bo'ladi. Masalan, biz insonmiz, bandamiz, kimgadir yaxshilik qilib qo'yib, "Ha, men bunga yaxshilik qildim, bu yaxshiligimni bilmadi" deya minnat qilishimiz mumkin. Yoki kimgadir ehson berib qo'yib, "Ha, men 10 ming so'm ehson berdim, qanchadir ehson berdim" deb hammaga ko'z-ko'z qilishimiz mumkin. Albatta, biz bandamiz, Alloh emas. Alloh esa sizga berayotgan rizqini to'liq mukammal qilib, beminnat qilib beradi. Beminnat qilib. Faqatgina buni inson ongi bilan tushunib yetishi uchun ko'proq bilim, ko'proq ilm talab etiladi. Shu joylari ham bor. Keyingisi ong bilan kelishish lozim. Ya'ni siz ongingizga faqatgina hayotni yomon tarafini ko'rsatavermasdan, ijobiy tarafini ham ko'rsatish kerak. E'tibor bering, pullar barakali ekanligiga bitta isbot. Sizda pullaringiz tez ketib qolyaptimi? Demak, pullaringiz barakali. O'sha pullar kelmayotgan insonlar ham bor atrofimizda. O'sha pullarga zor insonlar ham bor. Ularni qo'liga pullar kirib kelmayapti. Ishlatish uchun puli yo'q bo'lgan insonlar ham bor. Demak, sizda ishlatish uchun, demak, sizda pullar sarflash uchun bor ekan, demak, barakali pullarga egasiz. Ammo buni anglab yetmagansiz xolos. Mana shu darsimizni mana davomida anglab yetayapsiz. Demak, pullar doimo barakali.
mana shu narsani ongingizga singdiring, ongingizda ushlab turing va ongingizga ko'rsating. Agarda bu narsani ongingizga ko'rsatmasdan, kelishmasdan harakat qilmasangiz, pullaringiz, noshkurligingiz oqibatida yo'q bo'lib ketadi. Yo'q bo'lib ketadi. Chunki Alloh taolo sizga pullarni bejizga bermayapti. Alloh taolo sizni sinash uchun beryapti. Masalan, deylik, siz kichkina pullar uchun, sizga berilgan kichkina, deylik, 5-6 millionlik daromad uchun minnatdor bo'la olmasangiz, Alloh sizga oyiga 500 million so'mlik daromadni beryapti. Minnatdor bo'lasizmi? Yo'q. Yana kufr yo'lini tanlaysiz va bu pullar ham yetmayapti deb ketaverasiz yo'lingizda. Natijada u pullardan ham mosuvo bo'lasiz. Shuning uchun ham daromadingiz o'smayapti, azizlar. Ya'niki daromadingiz o'smaganligining sababi kichigiga rozi bo'lmayapsiz, kattasiga undan ham battar rozi bo'lmaysiz. Shuning uchun Alloh sizga katta pullarni bermaydi. Shuni yaxshilab quloqingiz bilan tinglab, ongingizga quyib oling bu gaplarni. Demak, keyingi slaydga o'tamiz. Xo'p, keyingisi energiyangizni yaratishga sarflaysiz. Salbiy yoki ijobiy vaziyat farqi yo'q, hammasi diqqatga bog'liq. E'tibor bering, bizni energiyamiz bu nima? Bizni energiyamiz bu ma'lum bir harakatlarimizga, ishga borib kelishimizga, o'qishga borib kelishimizga, biron bir harakatga ketadigan zaryad, xullas energiya. Alloh taolo bekorga bu zaryadni, bu energiyani bizga bermagan. Ma'lum bir holatlarimizni, ma'lum bir ishlarimizni bitirish uchun bizdagi kuch energiya. Endi ahamiyat beradigan joyi bor. Biz nimaga diqqatimizni qaratsak, nimani o'ylasak, o'sha joyga avtomatik tarzda energiyamizni yo'naltiramiz. E'tibor beryapsizmi? Energiyamiz avtomatik tarzda ketdi degani, o'sha joyda yaratilish sodir bo'ladi degani. Ha, energiyamiz deylik, salbiy vaziyatga ketyapti. Voy, qarzlarim ko'payib ketyapti. Voy, qanday qilib qarzlardan chiqaman? Voy, munosabatlarim yomonlashib ketyapti. Voy, hayotim og'irlashib ketyapti. Azizlar, mana shu gaplarni tinimsiz tarzda takrorlayversangiz, avtomatik tarzda energiyangiz salbiylikka yo'naladi. Va salbiylik bilan energiya birlashgandan keyin natija ham xuddi shunday bo'ladi. Nima uchun qarzlar ko'payadi? Qarzlar ko'payishining asosiy sababi insonlar diqqat e'tiborini qarzda ushlab turishadi. Ya'ni meni ishim yurishmayapti, menda hammasi yomon. Mana bitta misol, fakt. Ertalab uyg'onganingizda kayfiyatingiz deylik salbiy bo'lsa, kun davomida sizni qanday vaziyatlar kutib turadi? Ertalab uyg'ondingiz, birdan oila a'zolaringiz bilan urushib ketdingiz, kayfiyatingiz buzildi, avzoyingizdan qor yog'yapti. Kun davomida sizni qanday vaziyatlar kutib turadi? Izohlarida yozib yuboring. Kun davomida sizni qanday vaziyatlar kutib turadi? Mana shuni yozib yuboringlar. Hozir keyin davom ettiramiz. Zapis yongan xavotir olmanglar. YouTube da ham chiqadi efirlarimiz, Instagram da ham. Albatta, yomon. Endi 3-ta o'quvchi yozdi, qolganlarni ham hurmat qilgan holatda kutib turamiz. Yaxshi emas, yomon. Kun davomida yomon ishlar chappasiga ketadi. Ha, ishlaringiz albatta chappasiga ketadi. Hozir 1 daqiqa mana shu telefonni bir qo'yib olamiz. Men izohlarni o'qib turishim ham muhim. Sizlarning izohlaringizni. Xo'p. Kutilmagan vaziyatlar. Ishimiz yurishmaydi. Da, to'ppa to'g'ri mana. O'zingizlar psixologsizlar mana. Deyarli. Sizlar fikrlayapsizlar. Mana shu fikrlashni yanada oshirish kerak. Qo'lim ishga bormaydi, yomon bo'lib yuriydi. Albatta, yaxshi. Qaranglar. E'tibor beringlar. Mana ertalabki kayfiyatni kuchini ko'ryapsiz. Ertalabki energiya yomon tarafga yo'nalsa, kun davomida sizni xuddi o'sha salbiy vaziyatlar kutib turadi. Demak, biz energiyamizni qarzlarga, yaxshi emas holatlarga qaratsak, ong ostimiz Google. Google'ni bilasiz, YouTube desak ham bo'ladi. Qisqa siz uchun tushunarli bo'lishiga aytayapman. Ya'ni kim ong ostimiz xuddi Google'ga o'xshaydi. Biz nimani qidirsak, nimani xohlasak, o'shanga mos bo'lgan hissiyotni, voqeani, vaziyatni yaratib beradi. Biz xursand bo'lsak, xursandchilik holatlarini yodimizga tushiradi. Agar biz negativga vaqtimizni sarflasak, o'sha negativlarni ichimizdan topadi-da, negativlarni hayotimizga olib kiradi. Va bu negativlar bizga foydadan ko'ra ko'proq zarar olib keladi. Chunki kayfiyatingiz ertalabki holatingiz bilan bog'liqligini bilib oldingiz va energiyangiz ham salbiylikka yo'nalish oladigan bo'lsa, xuddi o'shanday sizda ham salbiy vaziyatlar tinimsiz quvib yuradigan bo'ladi.
va hayotingizda pulsizlik, munosabatlardagi og'ir vaziyatlar, agressiya jarayonlari doim ko'payadi. O'shaning uchun energiyangizni qayerga sarflayotganingizni nazorat qiling. Ya'ni diqqatingiz, o'y-fikringiz salbiy vaziyatga qaratildimi? To'xta. Men nimaga e'tibor qaratyapman? Hozir men nimani yaratyapman? Hayotimga nimani jalb qilyapman deb o'zingizga savol bering va o'shandan keyin konsentratsiyani o'zingizning foydangizga yo'naltiring. Bo'lmasa qiyin. Tushunarli-ya? Demak, keyingisi men sizlarga metodika bermoqchiman. Bu metodikani hozir o'rgataman. Albatta amaliyotda qo'llanglar. Mana shunaqa efirlarimda sizlarga o'rgatmasam amaliyotlarni tushuntirib, ko'pchilik YouTube'dagi amaliyotlarimni qilmayapti ham deyarli. O'shanga endi sizlarga hammaydagi vazifa bo'ladi. Mani kuzatadiganlar uchun ham bu sovg'a mendan sizlarga ajoyib uslub. Faqat sovg'ani javobini ham qaytarishingiz kerak menga sovg'a tarzida. Ya'ni natijalar bilan. Men sizlardan hech narsani talab qilmayman, men sizlardan hech narsani so'ramayman, bitta natijani so'rayman xolos. Mana shu beradigan metodikamni amaliyotda qo'llab, natijaga chiqib bersanglar bo'ldi. O'z natijalaringizni menga e'lon qilsanglar, yozib yuborsanglar men xursand bo'laman. Chunki bu ko'pchilik insonlarda sinovdan o'tgan. Demak, 10% qoidasi. Pulni ko'paytirishdagi 10% qoidasini men sizlarga o'rgataman. Ikkita quloqingizlar bilan yaxshilab tinglanglar. Xo'sh, birinchisi pulni ko'paytirishdagi 10% qoidasi. Agarda siz pulni ko'paytirishdagi 10% qoidasini o'rganmasangiz, pullar sizga kirib kelmaydi. Ya'ni pullaringiz bebaraka bo'lishda davom etadi. Pullarni barakali qilish uchun ham mana shu qoidalar sizga yordamga keladi. Olish uchun doimo berish kerak. E'tibor bering, bu qanday qonun? Masalan, siz bozorga borasiz, go'sht sotib olmoqchisiz. Go'sht sotib olish uchun siz pul berishingiz kerak. Agarda pul bermasangiz, qassob pichog'ini ko'rsatadi sizga. Go'sht emas, mana pichoq deb ko'rsatadi. O'shaning uchun olish uchun berish qonuni bor. Ya'ni biron bir narsaga erishmoqchimisiz, o'sha erishmoqchi bo'lgan narsangizni, erishmoqchi bo'lgan narsangizga o'zingiz tomoningizdan beriladigan badal bo'lishi kerak. Masalan, bilim olmoqchisiz, kurslarga bormoqchisiz. Kurs uchun to'lov qilasiz, energiyani sarflaysiz, kursdagi ma'lumotlarni olasiz. Bozorga go'sht uchun borasiz, pul berasiz, go'sht olasiz. Xuddi shunaqa olish uchun berish qonuni bor. Endi 10% qoidasi. Nima qilasiz? Har oyda topadigan daromadingizni atiga 10% ni ehsonga yo'naltirasiz. Farqi yo'q ota-onangizga bo'ladimi? Farqi yo'q qarindoshlaringizga bo'ladimi? Muhtoj insonlarga bo'ladimi? 10% ni har doim berish kerak. Har doim. Nima uchun har doim? Sizlarni pulingiz barakasiz ekanligini eng asosiy sababi ehson bermasligingiz. Ehsonni qanday qilinishini bilmasligingiz. Ehson bermagan inson hech qachon katta pullarga erisha olmaydi. Shuni yaxshilab bilib olinglar. Ya'ni ehsonni kimga berish kerak, ehsonni qanday berish kerak, unaqa narsalarga nima desam ekan, o'rganishingiz kerak. Mana shu ehsonni kimga berishni, ehsonni qanday berish lozimligini. Tushunarli-ya? Demak, ehson berishdagi eng asosiy qoida chin yurakdan niyat qilib, istab, xohlab mana shu ehsonni taqdim etish lozim. Bo'lmasa iloji yo'q. Tushunarli-ya? Alloh taolo bizga berayotgan rizqni ichida muhtoj insonlarning haqqini ham qo'shib beradi. Masalan, kimdir muhtoj, kimdir mana shu pulga zo'r, lekin siz o'sha pulni bermayapsiz. Aytishingiz mumkin, men halol ishlayapman. Men alhamdulillah halol pul topyapman. Azizlar, halol pul topyapsiz, ammo ehson bermayapsiz. Va natijada sizga kirib kelishi mumkin bo'lgan barakaning yo'lini yopib qo'ygansiz. Va o'zingizdan o'p kelyapsiz, Allohdan xafa bo'lyapsiz. Aslida xafa bo'lish faqat o'zingizdan bo'lsin. Chunki bu bilimlarni bilmaganingizdan bilish kerak. Bilish lozim. Tushunarli-ya? 10% qoidasi mana shulardan iborat. Endi sizlarga beradigan navbatdagi slaydim. Pullar faqat xursandchilikka keladi, negativga emas. Siz doimo nolar ekansiz, hech qachon katta daromadlarga ochira olmaysiz. Pulingiz barakali bo'lishi qoidani bilishingizga bog'liq. Ha. Pulingiz barakali bo'lishi mana shu qoidani bilishingizga bog'liq. Pullar e'tibor beringlar, xursandchilikka keladi. Mana deylik, sizning hisobingizga pul tushganda kayfiyatingiz qanday bo'ladi? Yozib yuboringlar izohlarda. Hisobingizga pul tushdi. Oylik maosh deylik, sovg'a deylik, kayfiyat qanday bo'ladi? Pul tushdi hisobingizga, kayfiyatingiz qanday bo'ladi? E'tibor beringlar. Zo'r. Zo'r, a'lo.
Zor bo'ladi. Alo, xursand bo'laman. Albatta, zo'r, ajoyib. E'tibor beryapsizlarmi? Pul bu nima ekan? Pul bu yuqori chastotadagi energiya. Ya'ni pul yuqori energiya bo'lgandan keyin sizda ham mana shunday energiya bo'lishi kerak. Agarda sizda energiya passiv bo'ladigan, faqatgina nolinadiganlar energiyasi bo'ladigan bo'lsa, pul unaqa energiyaga kelmaydi. Keladi, kam keladi. Siz kutganingizdek kelmaydi. O'shaning uchun doimo xursandchilikka sarflang pulni. Sizni xursand qiladigan ishlar nima bo'ladi? Savob ishlar bo'lishi mumkin. Yaqinlaringizni xursand qilish mumkin, sovg'alar olish mumkin. Xullas mana shunday qilib xursandchilikka keladi pul. Kayfiyatingiz yuqori bo'lsin. Doimo pozitivda bo'ling. Doimo yaxshi niyatlarni qiling. Kayfiyatingiz tushdimi? To'g'ri, hammamizda bo'ladi kayfiyat tushish jarayonlari. Mana shunday vaziyat bo'lganda kayfiyatni ko'taradigan mashg'ulotlarni yozib qo'ying. Masalan, kaminada deylik, ozgina kayfiyat passivroq bo'lgan paytda komediyalar ko'rishim mumkin yoki qandaydir joylarga sayr qilib kelishim mumkin. Xullas kayfiyatni ko'tarishni yo'llarni bilaman. Mana shunday qilib o'zingizdagi kayfiyatni ko'tarish, hobbilari deydimi, qiziqishlari deydimi, harakatlarini tuzib oling. Mana shu harakatlarni tuzib olganingizdan keyin kayfiyat albatta yuqori bo'ladi va siz bemalol ishlaringizni bamayil xotir qilasiz va katta energiyaga ega bo'lasiz. Tushunarlimi? Pul faqat xursandchilikka, nolinishga kelmaydi. Endi men sizlarga beradigan navbatdagi qoida bor. Ko'p pul topishning 3ta qoidasi. Mana shu ham sizlar uchun maxsus sovg'a edi bugun. Ko'p pul topish, ko'p pul deganda qanaqa? Kim uchundir 10 million ko'p pul, kim uchundir 100 million, kim uchundir 200 million, kim uchundir 1 milliard. Endi e'tibor bering. Ko'p pul topish uchun 3ta muhim qoida bor. Ana shu qoidalarni amaliyotda qo'llasangiz, inshaalloh avvalo Allohdan, Allohning yordami ila ulkan natijalarga ega bo'la olasiz. Xo'sh, birinchisi, ko'proq ehson qiling va yaxshilik qiling. Aytganimizdek, pul ezgulikka keladi. Ezgulikka yo'naltirilgan pul yanada barakali bo'ladi. O'rni to'lib boradi doimiy tarzda. Demak, biz nima qilishimiz kerak? Topgan pulimizni ehsonga va yaxshilikka sarflashimiz lozim. Agarda siz mana shunday tarzda topgan pulingizni xursand bo'ladigan ishlarga sarflasangiz, o'zingizdan ham mamnun bo'lasiz va qalbingizda ham boshqacha hissiyotlar bo'ladi. Hamda yaxshilikka sarflaganingizdan keyin sizga yanada yaxshirog'i beriladi Alloh tomonidan. Tushunarlimi? Ikkinchisi, yoshi kattalarga sovg'a bering va ularning duosini oling. Ya'ni duo kuchi ketyapti bu yerda. Ko'pchilik biladi, eshitgan, lekin amal qilmaydi. Masalan, siz duo oladigan bo'lsangiz, bu sizni baraka qo'rg'oningiz bo'ladi. Ya'ni barakangiz shu darajada ko'payib ketadiki, topayotgan pullaringiz ham yanada barakali bo'ladi. Qo'shimcha o'zingiz xohlagan ishlarni ham bemalol oson va yengil bajara olasiz. Duoning kuchi qudratli. Yaqinlaringiz, do'stlaringiz, yo'q, yaqinlaringiz, qarindoshlaringiz, ota-onangiz aynan mana shu insonlarni xursand qilishga ko'proq vaqt sarflasangiz, avtomatik tarzda duolarni olasiz. Tushunarlimi? Uchinchi qadam, katta maqsadlar qo'ying. Zero pul katta maqsadlar uchun keladi. E'tibor bering, sizning maqsadingiz atigi 1 million so'm. 1 million so'mlik maqsad qo'ysangiz, albatta 1 million so'mlik sizga keladi pul. Lekin katta niyat, katta maqsad qo'yadigan bo'lsangiz, o'shanga monand ravishda pullar sizning hayotingizga kirib keladi. Boshqachasiga iloji yo'q. Tushunarlimi? Katta maqsad, katta niyat, katta pullar. E'tibor bering, sizning maqsadingiz 300 million so'm. Demak, bu katta siz uchun. Demak, o'shanga mos ravishda vaziyatlar, g'oyalar va pullar sizga kirib kelishni boshlaydi. Faqat katta-katta niyatlarni qo'yish kerak. Ammo ayrimlar katta maqsad, katta niyatlarni qo'ya olmaydi o'z oldiga. Nimaga? Chunki qo'rqadi. Bu maqsadlarga erisha olamanmi? Bu pullar menga keladimi degan qo'rquvlar bor. Va mana shu qo'rquvlar oqibatida ular pullarga erisha olishmaydi. Demak, pullarni barakali qilish o'z qo'lingizda. Shuni yaxshilab bilib oling. Ko'p pul topishning 3ta qoidasi mana shulardan iborat edi. Endi navbatdagi slaydga o'tamiz. Ayrim insonlarda bitta narsa bor-da. Men o'zim juda ham ko'p kuzatganman vaqtida mana shu jarayonlar mana boshimdan ham o'tgan va endi sizlarga aytib bermoqchiman. Sizga pul olib keladigan ishga pul sarflang. Ha, sizga pul olib keladigan ishga pul sarflang. Bu nima degani? Ayrim insonlarda ko'raman,
kimdir trader ekan, oyiga 10 ming dollar toparkan desa, darrov borib traderni kursiga yozilishadi, o'sha yerda o'qishadi. Kimdir psixolog ekan, oyiga 15 ming dollar toparkan ijtimoiy tarmoqlardan desa, boradida psixologni kursida o'qiydi. Ya'ni o'sha psixolog bo'lishni xohlaydi. A kimdir do'kon ochibdi. Do'kondan oyiga 7 ming dollar foyda kelyapti ekan desa, darrov borib chopib do'kon biznesiga o'tib ketishadi. Bitta narsani yaxshilab bilib olinglar. Hayotda katta pul topa olmaysiz. Endi bu fikirlarimizga zid bo'lishi mumkin. Katta pullar hech qayerda yo'q. Katta pullar hech qaysi sohada yo'q. Faqatgina bitta sohadan katta pul topa olasiz. U ham bo'lsa, o'zingizni sevgan va o'zingiz tushungan ishdan. Boshqalar topayotgan pulga iloji boricha e'tibor bermang. Ular mayli katta pul topayotgandir, ammo katta pul topish uchun nimalardandir voz kechishgan. Nimalardandir. Tushunadilar-ya? Siz agarda o'sha voz kechgan narsalardan butunlay voz kechishga tayyor bo'lsangiz, siz ham topasiz. Ammo o'zingiz qiziqmagan ishdan majburan pul topishingiz bu vaqtinchalik holat. Deylik, trader bo'ladigan bo'lsangiz, 10 ming dollar topyapti deb borasizda, siz ham mayli oyiga 1000, 2000 topyapsiz, vaqtinchalik qiziqasiz. Mana bu yeringizda qalb kasbingiz bo'lmasa, inson qachonki o'zi tushungan, bilgan ish bilan muntazam shug'ullanar ekan, o'sha ishdan katta pullarga erisha oladi. Aksincha boshqalarning ishiga qiziqmang, o'zingizni ishingizni ekspertiga aylaning. O'shandagina katta pullar sizga kirib keladi. Bo'lmasa, hech qanaqasiga katta pullarga erisha olmaysiz, hurmatli o'quvchilar. Shuni yaxshilab bilib olinglar. Bu narsani bejizga aytmayapman. Savdogarlar ustozi Abdulloh ibn Muborak, buyuk savdogar, buyuk inson mana shu gaplarni aytib ketgan. Ya'ni o'zing bilgan, o'zing tushungan ishga pulingni sarfla. O'sha ishni rivojlantir. Senga pul olib keladigan ishni yanada rivojlantir. O'zing bilmagan, tushunmagan ishga bir so'm ham sarflama. Mana shunday tipdagi, mana shunday ma'nodagi fikrlarni aytib o'tgan. Demak, biz nima qilishimiz kerak? O'zimiz bilgan ishga pul sarflasak, pullar bizning hayotimizga tez va oson kirib keladi. Xo'p, shu joygacha tushunarli va qiziqarli bo'lyaptimi? O'zi sizlarga ma'qul kelyaptimi? Mana shu darsimiz. Agar ma'qul kelayotgan bo'lsa, marhamat izohlarda yozib yuborishingizni men so'rab qolgan bo'lardim. Izohlarda iltimos yozib yuboringlar, ma'qul kelayotgan bo'lsa ma'qul. Agarda biroz zerikadi desangiz, buni ham albatta qabul qilamiz. Ungacha bir piyola choy ichib olamiz. Xo'p, zo'r bo'lyapti albatta ustoz, zo'r, juda zo'r. Yaxshi, albatta ma'qul. Rosam mana qilib eshityapman, xursandmiz. Ma'qul. Juda zo'r. Davom etaylik. Davom etamiz hali ham. Davom etamiz. Darslaringizni sog'ingan edim o'zi. Rahmat. Ma'qul kelyapti. Men ham dars berishni rosa sog'ingandim. Bir haftalik pauzadan keyin mana yana qaytdik. Allohga hamdlar bo'lsin. Juda ham kerakli dars bo'lyapti. Aha, demak, keyingisi affirmatsiya yordam beradimi? Ko'pchilik o'quvchilar menga savol berishadi. Ustoz, men mana bu psixologda o'qidim, affirmatsiyalar berdi va bu narsalar menga yordam beradimi? Albatta, yordam beradi. O'zi affirmatsiya keling, dastlab bizni kuzatayotganlar uchun tushuncha beraylik. Nima o'zi bu affirmatsiya? Affirmatsiya so'zi qanday ma'noni bildiradi? Affirmatsiya bu ijobiy fikrli so'zlar. Ya'niki, men har lahza sayin o'ziga ishongan inson bo'lib boryapman. Mening ishlarim doimo barakali, omadli bo'lib boryapti. Men yanada kuchli va o'ziga ishongan insonman. Mening ishlarimni Alloh taolo barakali qilyapti. Mana shunday ijobiy sizni ruhlantiradigan, sizni ishonchingizni oshiradigan, sizga foydasi tegadigan so'z birikmalari bu affirmatsiya deyiladi. Va affirmatsiyalar ong ostini dasturlaydi. Ong ostingiz mana shu dasturlar orqali shakllanadi. Deylik, shunaqa insonlar bor, ko'p pul harom yo'l bilan topiladi degan gapni o'zlariga shior qilib olishgan. Masalan, mana yaqin tanishlarimning ichida ham bor shunday insonlar. Boy bo'lish uchun harom yo'llardan shug'ullanish kerak. Ya'ni harom yo'llar bilan keladigan puling bo'lishi kerak degan qarashlari bor. Lekin bu qarashlarga qo'shilmayman. Affirmatsiya orqali ular o'zlarini dasturlayapti. Faqat salbiy tarafga, mana shu so'zlarni qayta-qayta aytgandan keyin ong ostida ishonch shakllanadi va bu ishonchlar
sizni hayotingizdagi natijalaringizni belgilab beradi. Harom yo'llar bilan bo'yishga ishongan inson hech qachon halol yo'l bilan bo'yib keta olmaydi. Chunki u ongini dasturlab bo'ldi. Men harom yo'l bilan pul topib bo'yishim kerak degan dastur o'rnashdi unga. Ya'ni ming halol ishlaganim bilan pul kelmayapti deyapti. Yo'q, bu yerda xato. Ongidagi bloklar sababli shunday bo'lyapti. Pul kelyapti, lekin u boshqalar bilan o'zini solishtiradi, boshqalarning natijalarini ko'radi va o'ziga nisbatan samooценкаsi pastga tushib ketadi. Va natijada pullarga yopilishni boshlaydi. Endi affirmatsiya haqida bitta narsani sizga aytmoqchiman. Affirmatsiya bu ijobiy ta'kidlovchi so'zlar ekanligini yaxshi bilasiz. Affirmatsiyada bitta narsa bor. Masalan, deylik, hindlarda Hari Gari Krishna degan bitta sekta bor. Bu din ham emas, qandaydir uydirma sekta yo'nalishlardan bittasi. O'sha Hari Gari Krishna so'zini bir kunda 16 ming marotaba takrorlashgan. Mana shu sektaga kirganlar 16 ming marotaba. Ya'ni kim 16 ming marotaba tasavvur qiling, bitta so'zni takrorlashadi. Va natijada nima bo'ladi? Natijada o'z oilasidan, farzandlaridan, ota-onasidan, butun dunyodan voz kechishgan. Voz kechishgan. Oddiygina so'zni insonning ongiga ta'siriga e'tibor bering. Endi bizda-chi? Bizda qiyin, yashash qiyin, nafas olish qiyin. Har kuni 30 kun takrorlayapsiz mana shu so'zlarni. Baraka topkurlar. Bu so'zlar sizni ongingizni programmalashtirayotganligini bilyapsizmi? O'zingizni o'zingiz dasturlayotganingizni sezyapsizmi? Afsuski sezmayapsiz. Keyin nolib yurasiz. Voy, ishlarim qachon yaxshi bo'lar ekan? Keyin hammasi yaxshi bo'ladi deb o'zingizga o'zingiz tasalli berib qo'yasiz. Hammasi yaxshi bo'lishi uchun kichik qadamlar hozirdan boshlanishi kerak. Bo'lmasa, hech qanaqasiga hammasi yaxshi bo'lmaydi. Affirmatsiyalardan o'zingizni foydangizga shug'ullaning. Mana ko'ryapsiz, Hari Gari Krishna sektasini affirmatsiya kuchini. Affirmatsiya kuchi mana shunday bo'ladi. Demak, biz nima qilishimiz kerak? O'zimizda pulga doir, nima desam ekan, pulga doir, karyeraga doir, munosabatlarga doir chiroyli affirmatsiyalarni, chiroyli so'zlarni yozib olib, doimiy tarzda ongimizga singdirishimiz kerak. O'shandagina bizda natijalar ham ijobiy bo'lishni boshlaydi inshaalloh. Har kunlik nutqingizdagi salbiyliklarni, salbiy affirmatsiyalarni olib tashlang. O'shanda ajoyib natijalar siz bilan birga kuzatiladi. Endi keyingi sizga beradigan slaydimiz pulga qaram bo'lmaslik uchun avvalo siz uni nazoratga oling. Xo'sh, pulga qaramlik degani nima degani? Har bitta qiladigan harakatingiz bugungi darsimizni boshida aytib o'tganimdek, pulga borib taqalsa, sizning harakatlaringizni pul nazorat qilsa, siz pulni emas, bu pulga nisbatan qaramlik deyiladi. Va siz pulga nisbatan qaramlik bosqichiga o'tganingizdan keyin afsuski pullaringiz bebaraka bo'ladi. Birinchidan, ikkinchidan, siz katta niyatlarni xohlay olmaydigan, katta niyatlarni niyat qila olmaydigan qo'rqoq insonga aylanib qolasiz. Ming bora uzr, qo'pol tushuntirganim uchun. Ya'ni katta niyatlarni istamaydigan, katta niyatlardan qo'rqadigan bo'lib qolganingizdan keyin tabiiyki sizga katta pullar kirib kelmaydi, hurmatli o'quvchilar. O'shaning uchun ham doimiy tarzda sizga mana shu metodikalarni beramiz jonli efirlarda. Hech bo'lmaganda pullik darslarimdagi bitta ikkita metodikani mana shu yerga kiritib ketaman. Zero o'quvchilar foydalansin deb. Shuning uchun pul psixologiyasini o'rganing, metodikalardan foydalaning. Xo'p, keyingisi. Duo ko'p oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Bu juda ham kuchli ishlaydigan texnika hisoblanadi. Sizga yana bir ikkinchi texnika bu. Duo olish kerak ko'proq. Yaqinlaringizga mayli 5-10 ming so'mlik bo'lsa-da sovg'alarni olib boring. Sovg'ani katta kichigi bo'lmaydi. Shunchaki siz chin yurakdan mana shu sovg'ani olib borsangiz, ularni, yaqin qarindoshlaringizni, yoshi katta insonlarni duosini oladigan bo'lsangiz, ishlaringiz zo'r bo'ladi. Ishonavering, bu sinalgan texnika, faqatgina buni sinovdan o'tkazish sizni qo'lingizda qoldi xolos. Kamina buni sinab ko'rganman, haligacha sinayman, demak endi bu yog'i sizda. Masalan, sovg'a bergan odamingiz sizni chin yurakdan duo qiladi. Sizni doimiy tarzda duo qilib, ishlaringizni barakasini Allohdan so'raydi va natijada sizda yanada barakali jarayon boshlanadi. Sizga baraka energiyasi keladi va bu orqali ishlaringiz rivojlanadi. Ko'ryapsizda,
Qancha bo'ldi sovg'a bermaganingizga? Endi sovg'a bering yaqinlaringizga, qarindoshlaringizga. Xursand qilishni boshlang. Mana shunday qilib pullaringizni, hayotingizni barakali qiling. Bu sinalgan va albatta effekt beradigan uslublardan biri hisoblanadi. Demak, duo olishni etdik, navbatdagisini aytamiz. Qancha ko'p duo olsangiz, ishlaringiz juda tez rivojlanadi. Bitmay turgan ishlaringiz bormi? Shartta sovg'alarni olingda, yaqinlaringizga, ota-onangizga, qarindoshlaringizga o'sha sovg'alarni olib boring. Ishlaringizni Alloh taolo juda tez bitirib beradi. Yoki pulga doir muammolaringiz bormi? Boringda duosini olib, mana shu pulga doir duolarni oling va ko'rasiz keyin kuchini. Lekin bu narsaga bee'tibor qaraydigan bo'lsangiz, afsuski mo'jizaviy sehrli tayoqchani, sehrli uslubni umringizni oxirida, oxirgacha qidirib yurasiz. Siz bitta baraka energiyasini bilib olganingizdan keyin mana shu sovg'a olishni kuchidan muntazam foydalanadigan bo'lasiz. To'g'ri, ozginagina summa bilan siz o'sha duosini olasiz qarindoshlaringizni, ammo o'sha duolarni kuchidan Alloh taolo yanada ishingizni barakali qilib berganligini o'zingiz ham sezmay qolasiz. Va hayron ham qolasiz. Birdan bitmay turgan ishlaringiz bitib qolsa, pullar kelib qolsa, demak bu duoning kuchi. Shuni yaxshilab bilib oling. Demak, keyingisi endi maxsus tavsiyalar sizga beriladi bu yog'iga. Faqat tug'ilgan kun va bayramlarda sovg'a beraman. Undan oldin ham berishni boshlang sovg'ani. Duolarni olishni. Demak, qalbingizni g'azabdan tozalang. Endi e'tibor bering. Qalbimizda agar g'azab bo'ladigan bo'lsa, bu bizni pul yo'limizni yopadi. E'tibor bering, pul yuqori energiya dedik, to'g'rimi? Albatta, pul yuqori energiya. Lekin g'azabchi? G'azab pastki energiya. Ya'ni g'azab shu darajada pastki, buzg'unchi energiyaki, sizni har bitta o'sha jarayonlaringizni yakson qilib tashlaydi. Har bitta ishingizni ortga surishingizga, muvaffaqiyatsiz bo'lishiga olib keladi g'azablar. Demak, qalbingizda g'azab, nafrat bo'ladigan bo'lsa, mana shu g'azab va nafratni olib tashlash lozim. Kechirimli bo'lishni o'rganing. Bo'lmasa, qalbingiz doimiy tarzda negativlarga to'ladi. Doimo pulsiz hayotingiz davom etishi mumkin. Havas qilib yashang. Masalan, havas qilib yashash bu hasad qilib yashashdan 1000 marta afzalroq. To'g'ri, sizda yo'qdir bugun mashina, sizda yo'qdir bugun telefon, lekin ertangdan bo'lar balki, niyat qilib yursangiz. Axir niyat bu eng katta Alloh tomonidan bizga berilgan saboq-ku, dars-ku. Mana shu narsalarni bilishimiz lozim. Havas qiladigan bo'lsangiz, ichingizda nima bo'ladi? Ichingizda pozitiv energiyani shakllantirayotgan bo'lasiz. Havas qilish orqali undan keyin esa sizga o'sha havas qilgan narsalaringiz hayotingizga sabablar orqali kirib kelishni boshlaydi. Havas, havas, havas. Tushunarlimi? Doimo katta niyatlar qiling. Agarda siz katta niyat qilmaydigan, agarda siz faqatgina past niyatlar qilib yuradigan bo'lsangiz, kichkina maqsadlar qilib yuradigan bo'lsangiz, bugundan katta niyatlar qilishni boshlang. Inshaalloh hammasiga Allohning yordami ila tez va oson ega bo'lasiz. Va eng muhimi Allohdan tinimsiz ravishda so'rang, duo qilib. Endi men sizlarga bitta narsani aytib beraman. Mana o'zim Allohdan tinimsiz tarzda sport yo'nalishida sharhlovchi bo'lishni tinimsiz so'raganman vaqtida. Qo'llarimni duoga ochib va bitta narsani men bilaman, Alloh taolo aytiladiki, samoga ko'tarilgan ikkita qo'lni bo'sh qaytargisi kelmaydi, uyaladi. Mana shu duoni amalga oshiradi keyinchalik deb mana shu fikrlarni o'qiganim rost 100%. Chunki hayotimda sinab ko'rganman. Ya'ni kim duo qilib qo'lingizni tepaga ko'tarsangiz, Alloh taolo sizni qo'lingizni bo'sh qaytarishga uyaladi. Masalan, deylik, sport yo'nalishi bo'yicha sharhlovchi bo'lishni, mana shunday bilimlarni berishni YouTube'da, yana boshqa joyda berishni vaqtida niyat qilganman. Lekin ichimda qo'rquvlar, ishonchsizliklar, o'zimga nisbatan samotsenka pastligi, bu jarayonlar ko'p bo'lgan. Ammo mana shu duolarni tinimsiz qilib, Allohdan so'raganimdan keyin, mana ko'rib turibsiz, Jahongir Ahmadov sizga YouTube'da ham, Instagram'da ham, Telegram'da ham darslarni beryapti. Bu nima hisobiga? Bu Allohdan so'raganlarimni hisobiga. Allohdan niyat qilganlarimni hisobiga. Agarda Allohdan niyat qilib so'ramasdan yuraverganimda, hech narsaga balki erishmagan bo'lardim. Bu niyat kuchi, duo kuchi deyiladi. Hozir ham niyatlarni amalga oshirish mumkin, faqat so'rash kerak. Bizdan nima talab qilinadi? So'rash, tayyor bo'lish bo'ldi. Qolgani Allohning zimmasida. So'rang, tayyor bo'ling. Tayyor bo'lish qanday bo'ladi? Tayyor bo'lish degani bu
o'sha siz so'rayotgan narsaga o'zingiz tayyor bo'lishingiz kerak qabul qilishga. Agar qabul qilishga tayyor bo'lmaydigan bo'lsangiz, Alloh taolo u niyatni sizga bermaydi. Qabul qilish degani agar katta pullardan qo'rquv bo'lmasa, qabul qila olasiz. Katta pullarni ishlatishni bilimini bilgan bo'lsangiz, qabul qila olasiz. Mana shu narsalar siz uchun juda va juda muhim hisoblanadi. Demak, sizga beradigan ma'lumotlarim, sizga aytadigan ma'lumotlarim mana shu yerda o'z yakuniga yetdi. Demak, mana shu darsimga qatnashganingizlar uchun men minnatdorman. Barchalarning vaqtingizni olganim uchun uzr so'rayman. Ketgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar degan umiddaman. Hozir sizlarga beradigan ma'lumotlar shu yerda o'z yakuniga yetdi. O'ylaymanki, ko'pchiligingiz olam-olam zavqqa to'ldingiz va kuchli bilimlarni oldingiz. Eng muhimi, bu bilimlarimizni hammasi Telegram kanalimizda saqlanib qoladi. Bemalol istalgan paytda kirib, slaydlarni olib, o'zingiz ishlatsangiz bo'ladi. Agarda siz bizani arzon kurslarimizda qatnashishni istab, xohlab yurgan bo'lsangiz, ayni paytda keldi. Demak, biz sizga oldin ham aytganmiz, loyihamiz bor deb, har haftada 2 kunlik, 3 kunlik arzon trening qilish. Demak, bizda navbatdagi treningimiz qabuli ochilish arafasida. Agarda bu sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, plus ishorasini guruhlarimizga yozib yuboring. Albatta, zapislarimiz bo'ladi. Zapislar sizlarga beriladi. Agarda sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, marhamat, plus yozib yuboringlar va bugun men sizlarga prezentatsiyasini o'tab berdim, deyarli va sizlarga kursimiz borasida ma'lumotlarni berib o'taman. Demak, ko'pchilikka qiziq ekan, piluslar tinimsiz tarzda kelyapti. Bundan juda va juda xursandmiz. Xo'p, endi cho'zib o'tirmaymiz. Sizlarni vaqtingizni ham olib, sizni barakali risk degan treningimizga taklif qilaman. Aynan bizda barakali risk degan treningimiz mavjud. Mana shu treningda aynan sizga ma'lumotlarni, bilimlarni baholi qudrat qo'ldan kelgancha berib boramiz. Va barakali risk treningimiz juda ham arzon va juda ham ko'pchilikka ma'qul keladigan ichkarida ma'lumotlari bor, ya'ni ichki ma'lumotlar. Bu kurs ma'lumotlari hisoblanadi va mana shu ma'lumotlarni olib, o'z ustingizda ishlab, ajoyib natijalarga erishsangiz bo'ladi. Ertadan xudo xolisa natijalarimizni ham e'lon qilib boramiz, inshaalloh va o'ylaymanki, bu sizlarga ma'qul keladi. Xo'sh, barakali risk treningimiz necha kun bo'ladi? Barakali risk treningimizda nimalar beriladi sizlarga? Bu treningimizda aynan men hozir pullik massaj texnikasi, daromad to'plashning 5 qoidasi, shaxsiy sifatlarni kuchaytirish, pul keltiradigan maxsus zikrlar va yana sirli ilmlar sizga beriladi. Darsimiz 3 kun bo'ladi va mana shu kursimizga yozilgan o'quvchilarga tortishish qonuni kitobi beriladi va Kaminani muallifligidagi Jahongir Ahmadovning 7 qadam deb nomlangan kitobi ham sizga bepul sovg'a qilinadi. Mana shu elektron kitob. Va mana shu kitoblarni ham olib, o'z ustingizda ishlab borsangiz bo'ladi. Kursimizga faqat 25 ta o'quvchini qabul qilamiz. Kursimizda qatnashib, inshaalloh ajoyib bilimlarni olsangiz bo'ladi va 3 kun davomida biz siz bilan jonli efirlar, mana shunday tarzda ko'rishib, savol-javob qilamiz va bilimlarni mustahkamlaymiz. Aytadigan ma'lumotlarim shu. Darslar Telegramda bo'ladi. Hali buni batafsil yana tushuntirib o'tamiz. Telegramda darslarimiz bo'ladi va zapislar ham bo'ladi. Kechki vaqtlarda hamma uchun qulay bo'lgan sharoitda darslarni amalga oshiramiz inshaalloh. Xo'sh, hammasi tushunarli bo'lgan bo'lsa, marhamat, mana shu kursda sizlarni kutib qolaman. Agar savolingizlar bo'lsa, marhamat, savollarni berishingiz mumkin va javoblarni ham taqdim etamiz. Spamlar yozadigan ham qilib qo'ying, 8-chi chislogacha yoza olmasa ekanman. Bu bo'yicha ham maxsus botimiz bor, yozib qo'yasiz. Maxsus botlarimiz bor, mana shu botlarga yozsangiz bo'ladi. Xo'p, savollar bo'lsa marhamat. Ong osti bloklarini yechish treningini ham o'tkazing. Inshaalloh planimizda bor. Xudo xolasa qachon bo'ladi summasi? Narxi necha pul? Narxi 65 ming so'm, 3 kunlik trening. Sizlarda PDF-lar bo'ladi, ya'ni elektron kitoblar va butun umrga sizda qoladi. Mana shu kitoblar hammasi butun umrga sizlar uchun beriladi. Zapislar ham butun umr qoladi
va yana bitta narsaga men ruxsat beraman, hozir efirda aytib ketay. Deylik, mana shu bitta oiladan 4 ta kishi bo'lsa, 4 talasi to'lov qilishi shart emas. Masalan, deylik, turmush o'rtog'ingiz, 2 ta bolangiz, o'zingiz, lekin bitta odam to'lov qilib, bitta odam kursga qo'shiladi. 4 ta odam bemalol darslarimizni tinglashi, bilimlarni olishi mumkin. Mana sizlarga do'stim, oilaviy rivojlanishingiz uchun ham imkoniyat qilib beryapman. Bunaqasi bo'lmagan, boshqalar har biri uchun alohida oladi, men alohida olmayman. Bitta oiladan bitta odam qatnashib, qolganlar ham eshitishi mumkin darslarni va bemalol rivojlanishingiz mumkin. Bu orqali nima demoqchiman? Bu orqali bizda asosiy maqsad pul emas, rivojlanish bo'lsin hamma oilada. Bu ancha yaxshi bo'ladi menimcha. Plastik kod yuborib qo'ying menga ham ustoz, yuboramiz. Xo'p. Mashalloh, rahmat. Mani yozib qo'ying kursingizga. Aha, adminga yozing debdilar. Yana savollar bo'lsa, marhamat, qabul qilaman. Agar savollar tugagan bo'lsa, hozir efirimizni ham tugatsak bo'ladi. 4+ kursini o'tkazing. Niyatimiz bor, xudo xolasa 4+ loyihamizni ham o'tkazamiz inshaalloh. Hozir mana bu loyihalarimiz bor. Xo'p. Kurs bo'yicha savollarga javob beraman azizlar. Kursdan tashqari savollarga javob bera olmayman. Yashang, rahmat. Hurmatim cheksiz, rahmat. Hammasi uchun katta rahmat. Menga karta nomerini tashlab qo'ying. Xudo xolasa tashlaymiz hozir kanalimizga. O'rtoqlar, hurmatli o'quvchilar, tezroq harakat qilinglar, chunki joylar kam. Bittada o'quvchilarimiz to'ldirib yuborishi mumkin. Bizda postoyanna, ya'ni tinimsiz tarzda kurslarga qatnashadigan o'quvchilar bor. O'shalar aktivlikni oshirib, joylarni egallab olishi mumkin. Shunday ekan, mana shunday bilimni oling, rivojlaning. Demak, mana shu joyida kursimiz o'z yakuniga yetdi taqdimoti. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Sog' va salomat bo'linglar, omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Salomat bo'ling.